Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Stage kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam boshladik. Samsung yaqinda Galaxy A22 5G rusumli yangi smartfonni FCC sertifikatini olgan. O'shanda uning ayrim xususiyatlari oshkor bo'lgan edi. Kuni kecha uning samaradorligini ommabop Geekbench servisida ham sinab ko'rgan. Biroq Janubiy Koreyalik texnogigantning arzon 5G smartfoni bunisi ham emas ekan. Kompaniya Galaxy A22 yoki Galaxy A22 5G rusumli qurilmasini tayyorlayapti. Bu aprelning boshida namoyish etilgan kvadrokamerali Galaxy A21 smartfonning davomchisidir. Insiderlarning ma'lum qilishicha, Galaxy A22 5-avlod uyali aloqa tarmog'ini qo'llab-quvvatlaydi va Koreyada 200 ming won atrofida narxlanadi. Bu esa taxminan 180 AQSh dollariga teng keluvchi qiymatdir. Galaxy A22 5G texnik xususiyatlari haqida aniq ma'lumot yo'q, ammo uning Dimensity 700 seriyadagi yoki hali chiqmagan Qualcomm 600 seriyadagi protsessor bilan ta'minlanishi kerak. Bordiyu shu ma'lumotlar o'z tasdig'ini topsa, Samsungning yangi devaysi nihoyat Realme hamda Redmi kabi arzonchi brendning 5G smartfonlari bilan raqobatga kirisha oladi. Kompaniya uni 2021-yilning ikkinchi yarmida Hindiston, Osiyo va ayrim Yevropa mamlakatlari bozorlariga chiqarishi kutilmoqda. Samsung kompaniyasi Galaxy S21, S21 Plus hamda S21 Ultra flagmanlarini o'tgan yilgi modellariga nisbatan arzonroq sotmoqchi. Allaqachon ularning Yevropadagi narxlari ma'lum bo'lgan. Janubiy Koreyalik texnogigant Galaxy Unpacked 2021 tadbirida ushbu smartfonlar bilan birga Samsung Galaxy Buds Pro rusumli butkul simsiz quloqchinni ham namoyish etadi. 91 Mobiles nashri ularning texnik xususiyatlarini va hatto narxini ham e'lon qildi. Unga ko'ra, ushbu flagman quloqchin 11 nanometrlik driver bilan jihozlanmoqda. Mazkur model musiqani boshqarish uchun sensor panelga, faol 35 desibelgacha shovqin to'sish tizimiga hamda bir qurilmadan boshqasiga tezkor o'tish imkonini beruvchi Dual Connection funksiyasiga ega. Galaxy Buds Pro korpusi IPX7 standartiga ko'ra suv sachrash va ter kirishidan himoyalangan. Ushbu aksessuarning har bir pallasida 61 mAh akkumulyatorlar, qilofida esa 472 mAh batareya qo'llanmoqda. Shu tariqa Galaxy Buds Pro bitta to'la quvvat bilan 27 soatgacha ishlashi mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, Yevropada uning uchun 229 yevro miqdorida qiymat belgilashmoqchi. Taqqoslash uchun keltirib o'tsak, AirPods Pro hozir 269 yevrodan sotilmoqda. Shu bilan bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa, izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.